Finalni ko'rdilaringmi, o'rtoqlar? Oppa, Barsa, finalda Barsani o'yinini ko'rgandek bo'ldi. Luis Enrike ham baribir Barsani haligi maktabidan chiqqanda, tomirida Barsani qoni oqyapti-da, qaranglar. To'rttadan kam urmadi. Endi Dembeleni qaranglar, Usmonjon endi o'zimizdan chiqqan, u ham o'sha Kataloniyada shu Barsani shtabida katta bo'lib yurgan bolada, qarang. Tiki taka bo'yotibdi-da o'yin. Bu xuddi Barsa o'ynagandek bo'ldi. Ha, Enrike ham boplabdi. Shunday nomi PSG xolos, o'zi Barsa o'ynadi. Obbo, PSG, ya bu Enrikeni ham eplab olmay qolibdi. Aytdim-u, shu final agar Barsa o'ynamasa, svetofor bor, ну lekin черно-белый ko'rsatadi-da. Mashinangizni farasi bor, qora yonadi. Xuddi shunaqa dedim-u. Obbo, Barsa, e. Qoch, Barsa kelyapti o'zi, yuradi. Qoch, Barsa kelyapti. Finalni ko'rdilaringmi, o'rtoqlar? Obbo, Barsa, finalda Barsani o'yinini ko'rgandek bo'ldi. Luis Enrike ham baribir Barsani haligi maktabidan chiqqanda, tomirida Barsani qoni oqyapti-da, qaranglar. To'rttadan kam urmadi. Endi Dembeleni qaranglar, Usmonjon endi o'zimizdan chiqqan, u ham o'sha Kataloniyada shu Barsani shtabida katta bo'lib yurgan bolada, qarang. Tiki taka bo'yotibdi-da o'yin. Bu xuddi Barsa o'ynagandek bo'ldi. Ha, Enrike ham boplabdi. Shunday nomi PSG xolos, o'zi Barsa o'ynadi. Obbo, PSG, ya bu Enrikeni ham eplab olmay qolibdi. Aytdim-u, shu final agar Barsa o'ynamasa, svetofor bor, ну lekin черно-белый ko'rsatadi-da. Mashinangizni farasi bor, qora yonadi. Xuddi shunaqa dedim-u. Obbo, Barsa, e. Qoch, Barsa kelyapti o'zi, yuradi. Qoch, Barsa kelyapti.